Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mashg'ulotda siz elektron jadvalni formatlash va qanday qilib elektron jadval ma'lumotlarini baholashni o'rganasiz. Darsimizning asosiy tushunchalari bilan tanishib oling. Merge and center bir nechta kataklarni bitta katakka birlashtirish. 7-amaliy ko'nikma elektron jadvalni formatlash. Elektron jadval ko'rinishini maqsadiga muvofiq turlicha formatlash mumkin. Bu asosiy fikrlarga e'tiborni qaratib, o'qishni osonlashtiradi. Merge and center buyrug'i bir nechta katakni bitta katakka birlashtiradi. A1 dan F2 gacha bo'lgan kataklar belgilanadi va merge and center tugmasi yordamida bu kataklar bitta katakka birlashtiriladi. Quyida belgilangan to'rt burchak maydonga sarlavha kiritiladi. Shriftni formatlash. Katak bir marta bosilsa, shrift turi va o'lchami kabi formatlarni o'zgartirish imkoni tug'iladi. Shriftni qalin, kursiv va tagiga chizilgan qilish, rangini o'zgartirish va matnni chapdan, markazdan yoki undan tekislash mumkin. Katak fonining rangi. Agar katak foni o'zgartirilmoqchi bo'lsa, u bir marta bosiladi. Bu yash uskunasi yonidagi strelka belgisi bosiladi. Keyin rang tanlanadi. Katak hoshiyasi. Alohida katak yoki kataklar guruhiga hoshiya qo'shish mumkin. Har bir katak atrofida chiziqlar qo'yish uchun chegara yoki All Borders buyrug'i tanlanadi. Shuningdek, chegara chizig'ining rangini, ya'ni Line Color va chegara chizig'i turini, ya'ni Line Style'ni o'zgartirish funksiyalari ham mavjud. Ushbu buyruqlar tanlanganda qalamcha belgisi paydo bo'ladi. Chiziqlar chizmoqchi bo'lgan qiralar ustiga sichqonchaning chap tugmasi bosiladi. 7-mashg'ulot, 1-qism. Ultimate League nomli elektron jadvaliga munosib sarlavha qo'shing. Sarlavhangiz quyidagi talablarga javob berishi kerak. Matnning qolgan qismiga nisbatan kattaroq o'lchamda bo'lishi. Qalin shriftda bo'lishi. Qator kataklarni birlashtirgan holda joylashishi. 7-mashg'ulot, 2-qism. Ultimate League nomli elektron jadvaldagi qolgan yorliqlar va ma'lumotlarning shrift turini o'zgartiring. Elektron jadvalga mos matn turidan foydalaning. Har bir katak uchun turli mavzu va shrift sozlamalarini qo'llashdan saqlaning. 7-mashg'ulot, 3-qism. Ultimate League nomli elektron jadvaldagi yorliqlar va ma'lumotlar kiritilgan kataklarga chegara chiziqlarini qo'shing. Ushbu chegara chiziqlari ko'rinishlari sizning elektron jadvalingizga mos kelsin. Umumiy natija atrofidagi chegarani boshqalarnikidan katta va qalin qilib qo'ying. Keyingi mashg'ulotni bajarishni boshlaymiz. Ultimate League nomli elektron jadvaldagi ba'zi kataklarning fon rangini o'zgartiring. Qaysi kataklarga rang berishingiz va qaysi ranglardan foydalanishingiz haqida yaxshilab o'ylab ko'ring. Shrift rangi tanlangan fon rangi ustidan ko'rinib tursin. Masalan, quyuq ko'k fon ustiga quyuq ko'k shriftda yozmang. 8-amaliy ko'nikma. Elektron jadvalni baholash. Ishni tugatgandan keyingi baholash jarayoni juda muhimdir. Elektron jadval qanchalik yaxshi ishlashi va uni yanada yaxshilash uchun nimalar qilish mumkinligi haqida o'ylab ko'riladi. Masalan, quyidagi savollarga javob izlanadi. Elektron jadvalni ishlatish osonmi? Dizayn yaxshiroq ko'rinishga ega bo'lish uchun nima qilish mumkin? Elektron jadvalda ishlamaydigan element bormi? Formatlash natijasida foydalanish osonlashdimi? Yana qanday elementlarni qo'shish mumkin? Masalan, shartli formatlash va boshqalar. Yuqoridagi savollar elektron jadvalni baholashdan boshlash uchun xolos. Baholash bu ishga nazar solib ijobiy va salbiy tomonlarini aniqlashdir. Agar elektron jadval juda yaxshi ishlaydi deb o'ylamasangiz yoki o'zgartiriladigan qismlar mavjud bo'lsa, buning yomon joyi yo'q. Bu yomon natijaga erishilganini bildirmaydi. Aksincha, o'z-o'ziga nisbatan yaxshi tanqidchi ekanini anglatadi. Elektron jadval birlamchi reja bilan taqqoslanadi. Bobning boshida maqsadlar ro'yxati yaratilgan edi. Endi ushbu maqsadlarga qanchalik erishilgani tekshiriladi. Dastlab quyidagi namuna asosida jadval yaratiladi. Ishlab chiqilgan loyiha maqsadlari birinchi ustunga joylashtiriladi. Elektron jadvalni loyihalash.
Elektron jadval tuzishni boshlashdan oldin uning maqsadi va ishlash usulini aniqlab olish kerak. Bu jarayon tizimni loyihalashtirish deb ataladi. Tizimni loyihalash natijasida tizim loyihasi ishlab chiqiladi. Ikkinchi ustunda ushbu maqsadlarga qanchalik erishilgani yoziladi. Loyiha maqsadlari. Maqsadga erishildimi? Haftasiga qancha cho'ntak pul olayotganingizni yozing. Ha, elektron jadvalim har hafta qancha pul olayotganimni kiritishga imkon berdi. Buni B3 katakda ko'rishingiz mumkin. Olgan puldan qancha tejaganingizni yozing. Ha, jami tejalgan pulimni kiritishga imkon beradigan katak bor. Bu B4 katak. O'yin konsoli qancha turishini yozing. Ha, o'yin konsolining narxi yoziladigan katak mavjud. Bu F3 katak. O'yin konsolini sotib olish uchun sizga qancha vaqt kerak ekanini aniqlang. Ha, elektron jadvaldagi haftalar sonini o'zgartirishingiz mumkin. Shunda sizga qancha pul tejaganingiz ko'rsatiladi. Bu jarayonni raqamlar o'ylagan natijani bermaguncha davom ettirishingiz mumkin. Elektron jadvalni yaxshilash. Elektron jadvalni hamisha mukammallashtirish mumkin, hatto u yaxshi ishlaydi deb hisoblansa ham. Quyidagi fikrlarni o'ylab ko'ring. Elektron jadvalingizda ishlamaydigan element bormi? Agar shunday bo'lsa, bu muammoni hal qilish kerak. Elektron jadvalingizni ishlatish osonmi? Foydalanishni yanada osonlashtirish uchun formatlash mumkinmi? Elektron jadvalni yaxshilash uchun qanday o'zgartirish kiritsa bo'ladi? Elektron jadvalni qayta yaratganingizda boshqacha yo'l tutgan bo'larmidingiz? Nimani o'zgartirardingiz? Uzundan uzun hisobotlarni yozishga hojat yo'q. Faqat qisqa izohlardan foydalanish kerak. Masalan, elektron jadval yetarli darajada yaxshi ko'rinishga ega emas. Menimcha uni ko'proq formatlash kerak. Yakuniy javobni darhol ko'rish uchun asosiy ma'lumotlar yaqqolroq ifodalanishi lozim. 8-chi mashg'ulot, 1-chi qism. O'z maqsadlaringiz aks etgan jadvalni yarating. Birinchi ustunga Ultimate League nomli elektron jadval uchun ishlab chiqilgan maqsadlaringizni kiriting. Har bir maqsadga qanchalik erishganingiz haqida o'ng tomondagi ustunga yozing. Batafsilroq baholash uchun isbotlar keltiring. Masalan, qaysi kataklarga qarash kerak kabi. Bu ishingizni boshqa birov tomonidan tekshirilishi va baholanishini osonlashtiradi. Sakkizinchi mashg'ulot, ikkinchi qism. Ultimate League nomli elektron jadvalni takomillashtirishning 3 usulini yozing. Quyidagilar haqida fikr yuriting. Jadvalda ishlamayotgan elementlar bormi? Bu elementdan foydalanishni osonlashtira olasizmi? Qo'shimcha funksiyalarni qo'sha olasizmi? Ushbu jadvalni yanada yaxshiroq tarzda yaratish mumkin edimi? Aziz o'quvchilar, bugungi mashg'ulotda siz Merge Center tugmasidan foydalanishni, shriftni formatlashni, katak foni rangini, katak hoshiyasini rangi va turini o'zgartirishni, yaratilgan elektron jadvalni baholash va yaxshilash usullarini o'rgandingiz. Mashg'ulotdan olgan bilimlaringiz asosida qayta ishlangan jadval bilan nafaqat siz, balki boshqa foydalanuvchilar ham jadvalning asosiy mazmuni va uni tashkil etuvchilari bilan tezda tanishib olishi va undan foydalanish jarayoni ancha tezlashadi degan umiddamiz.